Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Rossiyada kichik ammo shtob bilan kengayib borayotgan do'konlar tarmog'i o'nlab binolari derazalariga no-an'anaviy jinsiy aloqaga moyil kishilarni kamsituvchi besoqolbozlar kirishi mumkin emas degan yozuvlar osib qo'yib nom qozondi. Rossiyalik biznesmen German Sterligov oziq-ovqat do'konlaridan yana birining ochilish marosimida besoqolbozlikka toqat qila olmasligini ochiq aytdi. Hatto mahalliy ommaviy axborot vositalariga ko'ra, markaziy Rossiyaning Kirov shahridagi non va tuz do'koni o'sha shiorni taxtaga o'yib yozib, 2000 rubldan, ya'ni 35 dollardan pullamoqda. Shiorda geylarni haqoratlovchi atamadan foydalanilayotgani, aksariyat ommaviy axborot vositalari bu so'zni to'liq yozishdan bosh tortayotganiga qaramay, Moskva, Sankt-Peterburg va Kirov shaharlari aholisi ushbu yozuvdan hijolat tortmayotgan ko'rinadi. Aksincha, do'kon oldidan o'tib qaytayotgan yo'lovchilar shior oldida turib xursand holda suratga tushayotganini kuzatish mumkin. Ammo Moskvada 1-iyunga o'tar kechasi bir do'konning derazasi sindirib ketildi va davlat televideniyasi bu haqda ushbu do'konlarni anchadan beri geylar vakillari nishonga olib kelayotgan edi deya sharh berdi. Do'konning Sankt-Peterburg shahridagi Ligovskiy shohko'chasining shundoq buqinida joylashgan filialda nomini oshkor etishni istamagan bir xaridor ayol ushbu shior Sankt-Peterburg shahri qanchalik bag'ri keng ekani ko'rsatkichi bo'ldi. Odam nimani xohlasa shuni gapirish huquqiga ega bo'lishi kerak deb aytdi.